Qayerdaman men? Nima daytib qo'yganmi? Men o'lganmanmi? Voy, emas qitmirlar. Ya, bu qaytmay bor. Ya, bu ham o'libdi dayt. Bechora, mayli. Ye, bu qayerdan kiraman endi buni? Ya, eski usullardan qo'ymasin. Ye, hozir o'tga aylanib qoldimi? Uncha tez. Kiraman. Yo'q, buncha kallalar. Nima bu kalla? Ye, hamma o'lganmi bu yerda, nima bala? Voy, yo, sakrash kerak. Nima bo'lmayapti? Ya, bu kallalar yomon ekan. Oh, 100 kishi o'lganmi bu yerda, nima balo? Men o'lsam kerak, meni kallamni qo'yishmasa bo'ldi, men yomon bo'ladi. Nima aytmayapti? Ya, haligi. Qanday o'taman? Ya, mana yerda joy bor ekan-ku. Yana o'sha sakrayman deyman. Qayerdan o'taman endi? Voy, yana eski usuldan qo'llash kerakmi? Yo'q, yana ko'raychi. Mayli, eski usullar qo'llanamiz. Yetadi menga. 1, 2, давай. O, zombilar. Qaysizlar? Ya. Bitta o'tish kerak. Yonoqda ekanman. Mayli, o'lamiz. Yo'q, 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 yo'q. Ya, o'sha yoqqa borish kerak. Ketdi. Bordik, endi yurish kerak. Yo, chiroqlarni gap yo'q. Zamonaviy bo'lish. Obuna bo'ling, 100 ta bo'laylik. Mana bu ham yetyapti. Obuna bo'ling.